Odilbek, qalaysan? Kayfiyat zo'ru? Zo'rmi? Qara, senga o'yinchoq olib keldim, mana, to'rtta temir mashina. Zo'ridan. Тренировка qilamiz endi. Zo'r qilasanmi? Ha? Bo'ldi. Uni ichida to'rtta ekan, berasanmi Salohiddin akangga? Ha? Nechta berasan? Bittami? Ikkitasini ber. Bittasini berasan, ha? Bittasini ham bermaysanmi? Qaysi birini berasan? Mana shu yoqmayapti senga, o'shani berasan. Qolgan uchtasi o'zingda qoladimi? Akangku yana ikkita, yana bittasini qo'shib ber. Shunda ikkita senda, ikkita unda bo'ladi. Bermaysan. Saloh senga hammasini beradi, to'g'rimi? Yana bor. Yana bor-ku, mana, ikkita senga, ikkita Solohga. Berasanmi ikkitasini? Berasanmi? O'sbing. Ochib beraman. Ikkitasini berasanmi Solohga? Yo'q. Bitta berasan, a? Bo'ladimi bitta? Mayli, senga boshqa olamiz. Bitta. Yana bitta ber, ikkitaga ikkita. Yo'q, a? Bitta bor. Bitta, uch, to'rtta mashina bor mana. Bir, ikki, uch, to'rtta. Dadamda. Ha, dadangga berasan qolgan. Apatamda. Apachangga ham berasan. Ukangachi? Ha, bo'ldi, ukasiga, apachasiga berish kerak ekanda. Maylimi? Xafa bo'lmaysan? Bitta quchoqlab qo'y akangni. Bitta quchoqlab qo'y. Молодец. Yuzidan o'pib qo'y. Yuzida, yuzidan yana aynan. Yuzi, ha. Bo'ldi. Nelar o'ynatyapsan?